Romitan tumanida aholining sog'ligiga xavf soluvchi jiddiy holat aniqlandi. Ma'lum bo'lishicha, joriy yilning 4-noyabr kuni soat 11:30 da Romitan tumani Decha mahallasida yashovchi 1979-yilda tug'ilgan fuqaro o'z yashash xonadonida tegishli veterinariya hujjatlarisiz sanitariya talablariga zid ravishda 3 bosh yirik shoxli qoramolni so'yib, undan olingan 390 kilogramm go'sht mahsulotini fuqarolarga sotish maqsadida suyakdan ajratilgan holda saqlab kelgan. Xuddi shunday Jondor tumanining Xumdonak mahallasida ham sanitariya va veterinariya qoidalariga rioya etilmasligi holati aniqlandi. Ma'lum bo'lishicha, ushbu mahallada yashovchi 1987-yilda tug'ilgan fuqaro yashash hovlisida veterinariya sanitariya talablariga zid ravishda hamda tegishli veterinariya hujjatlarini rasmiylashtirmasdan jami 3 bosh yirik shoxli qoramolni so'yib, undan olingan 95 kilogramm go'sht mahsulotini fuqarolarga sotish maqsadida saqlab kelgan. Mutasaddi xodimlar tomonidan o'tkazilgan tekshiruvlar natijasida go'sht mahsulotlari Buxoro viloyati hayvonlar